Xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Abu Dabi amirligi valiahti Muhammad bin Zoyid Al Nahyonning taklifiga binoan rasmiy tashrif bilan Birlashgan Arab Amirliklarida bo'lib turibdi. Kun tartibidagi muzokaralar davlatlarimiz o'rtasida ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirish, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, innovatsion, bank-moliya, madaniy-gumanitar va boshqa sohalardagi amaliy aloqalarni mustahkamlash bilan yanada ahamiyatli. Tashrif dasturdan o'rin olgan uchrashuv va muloqotlar, imzolangan hujjatlar va ikki tomonlama munosabatlar rivoji haqida hozirgi reportajimizda so'z yuritiladi. Bugun Birlashgan Arab Amirliklarining keng jamoatchiligi, siyosiy va ishbilarmon doiralari vakillari uchun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning mazkur mamlakatga rasmiy tashrifi va zamonaviy O'zbekiston bilan hamkorlik asosiy mavzuga aylangan. Shu o'rinda aytish kerak, har ikki davlat ham o'zining milliy an'analari, azaliy qadriyatlariga sodiq ulug' zotlari, atoqli namoyandalariga doimo ehtirom ruhida yashaydi. Birlashgan Arab Amirliklarining marhum prezidenti Shayx Zoyid bin Sultan Al Nahyon masjidi va maqbarasi mamlakatning eng tabarruk dargohlaridan va u dunyodagi eng katta masjidlardan sanaladi. 11 yil davomida qurilgan ushbu muborak maskanda bir vaqtning o'zida 40 ming kishi ibodat qilishlari mumkin. Birlashgan Arab Amirliklarining birinchi prezidenti Shayx Zoyid bin Sultan Al Nahyon hazrati oliylari mazkur masjid hududiga dafn etilgan. Davlatimiz rahbari Birlashgan Arab Amirliklariga tashrifining ikkinchi kuni dastlab ana shu qadamjoga tashrif buyurdi. Marhumlar haqiga Qur'oni Karim oyatlari tilovat qilindi. Shayx Zoyid masjidi oq yashil rangdagi 27 xil marmardan qurilgan va uning burchak qismlarida balandligi 107 metrlik 4 ta minora mavjud. Masjid balandligi 83 metr va ulkan gumbaz uning salobatini yanada oshiradi. Davlatimiz rahbariga muqaddas bu dargohning bunyod etilish tarixi, o'ziga xos xususiyatlari, sayyohlar va ziyoratchilar uchun yaratilgan sharoitlar haqida so'zlab berildi. Prezidentimiz bu yerdagi ziyoratchilar kitobida o'zining esdalik dastxatini yozib qoldirdi. Tinchlik, hurlik, ozodlik uchun jon fido qilgan, jaholatga qarshi kurashgan insonlar xotirasi hammavaqt qadrlanadi. Abu Dabi shahrida Vahat al-Karama nomi bilan ataluvchi yodgorlik majmui Birlashgan Arab Amirliklarining qahramonlarcha halok bo'lgan jasur askarlari xotirasiga ehtirom ramzi sifatida bunyod etilgan. Ushbu yodgorlik 31 ta yirik alyuminiy panel bloklardan iborat bo'lib, bir-biriga suyangan holda joylangan. U fuqarolar, harbiylar va amirliklar yetakchilarining hamjihatligini ifodalaydi. Prezidentimiz mazkur yodgorlikka gulchambar qo'yib, mazkur mamlakatning jasur o'g'lonlari xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Xiyobon bo'ylab suhbatda amirliklar qahramonlari va ularning yodiga hurmat haqida ma'lumot berildi. Mamlakatimiz rahbari yodgorlik majmuining faxriy mehmonlar kitobiga dastxat yozib qoldirdi. Shu kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zi joylashgan qarorgohda Birlashgan Arab Amirliklari bosh vaziri o'rinbosari, ichki ishlar vaziri Shayx Saif bin Zoyid Al Nahyonni qabul qildi. Samimiy ruhdagi uchrashuvda o'zaro hamkorligimiz, jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha tajriba almashish masalalariga alohida to'xtalib o'tildi. Asosiy tadbirlar Birlashgan Arab Amirliklari prezidentining qarorgohida bo'lib o'tdi. Muhtasham bu saroyda o'zbekistonlik oliy martabali mehmonni rasmiy kutib olish marosimi tantanavor ruhda o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev sharafiga yuksak hurmat, ehtirom ramzi sifatida Birlashgan Arab Amirliklari Milliy gvardiyasidan iborat faxriy qorovul saf tortdi va O'zbekiston madhiyasi yangradi. Tantanali marosimdan so'ng ikki davlat rasmiy delegatsiyalarining kengaytirilgan tarkibdagi muzokarasi bo'lib o'tdi. Unda ikki tomonlama ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Davlatlarimiz o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalarning hozirgi hajmi 400 million dollar atrofida. Prezidentimiz bu mavjud salohiyatga mos emasligi, uni yaqin yillarda 1 milliard dollarga yetkazish lozimligini ta'kidladi. Oliy darajadagi muzokaralar yakuni bo'yicha O'zbekiston Respublikasi va Birlashgan Arab Amirliklari o'rtasida qo'shma bayonot qabul qilindi. Shuningdek, Mubadala Group Holding kompaniyasi ishtirokida investitsion loyihalar bo'yicha hamkorlik,
qishloq xo'jaligi, boshqona ma'muriyatchiligi, mehnat resurslari, ikki davlat tashqi siyosat mahkamalari o'rtasida hamkorlikni ko'zda tutuvchi bir qator imzolangan hujjatlar to'plami almashildi. Umuman tashrif doirasida umumiy qiymati 10 milliard dollardan ortiq bo'lgan kelishuvlarga erishilgani ma'lum qilindi. Oliy darajadagi muloqot O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Abu Dabi amirligi valiyahdi. Birlashgan Arab amirligi qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni o'rinbosari Shayx Muhammad bin Zoid al-Nahyonning tor doiradagi uchrashuv bilan davom etdi. Samimiy muloqot chog'ida aloqalarimizning hozirgi holati, strategik sheriklikni rivojlantirish istiqbollari, xalqaro va mintaqaviy masalalar xususida fikrlashib olindi. Davlatimiz rahbari bu yerdagi faxriy mehmonlar kitobida o'z dastxatini yozib qoldirdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Birlashgan Arab Amirliklariga rasmiy tashrifi davom etmoqda. Davlatimiz rahbarining Birlashgan Arab Amirliklariga rasmiy tashrifi O'zbekiston va Birlashgan Arab Amirliklari munosabatlari tarixida muhim voqea sifatida tilga olinmoqda. Chunki mazkur tashrif doirasida erishilgan kelishuvlarning salmog'i juda yuqori bo'ldi. Shuning o'ziyoq mavjud salohiyatning yuqori ekanligidan ko'rsatadi. Demakki, yaqin kelajakda ro'yobga chiqarilajak qo'shma loyihalarni hayotga faol tatbiq etish mamlakatlarimiz hamkorligida yangi sahifalar ochadi. Asosiysi, ulardan keladigan manfaat xalqimiz farovonligi, yurtimiz taraqqiyotiga xizmat qiladi. Abduvali O'rozov, Shavkat Qodirov, Rixsilla Po'latov, O'zbekiston 24 telekanali uchun maxsus poytaxt shahar Abu Dabidan.